Assalomu alaykum. O'zbekistonda 2-may kuni yuz bergan muhim voqea hodisalar va yangiliklar sharhi bilan tanishtiramiz. Bugun Toshkentda Prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirokida 3-chi Toshkent xalqaro investitsiya forumi boshlandi. Unda so'zga chiqqan O'zbekiston Prezidenti davlat bozor munosabatlarini rivojlantirishni, investorlar huquqlari ishonchli himoya qilinishini, qulay investitsiya va ishbilarmonlik muhitini yanada takomillashtirishni, halol raqobat uchun yanada keng shart-sharoitlar yaratishni, xususiy mulk daxlsizligi va sud tizimining mustaqilligini ta'minlashni o'z zimmasiga olishini ma'lum qildi. Bizning asosiy maqsadimiz O'zbekistonni xorijiy investorlar uchun ishonchli va uzoq muddatli hamkorga aylantirishdir, dedi Prezident Shavkat Mirziyoyev. Prezident forumda qilgan chiqishi chog'ida xorijiy sarmoyadorlar aksiyalardan olinayotgan dividendlar bo'yicha soliqlardan 3 yilga ozod etilishi, ularga yerni ijaraga berish 25 yildan 49 yilgacha uzaytirilishini va'da qildi. O'zbekiston energetika balansida qayta tiklanuvchi energiya quvvatlari ulushini 40% ga yetkazmoqchi. Mamlakat 2030 yilgacha 20 gigavatdan ortiq qayta tiklanuvchi energiya quvvatlarini yaratish va energetika balansida uning ulushini 40% ga yetkazishni maqsad qilgan. Bu haqida Toshkent xalqaro investitsiya forumida chiqish qilgan Shavkat Mirziyoyev aytib o'tdi. Energetika tarmog'i samaradorligini oshirish butun mintaqa uchun dolzarbdir. Bu borada mamlakatda 28 ta loyiha ustida ishlar davom ettirilmoqda. O'zbekiston 2030 yilgacha 20 gigavatdan ortiq qayta tiklanuvchi energiya quvvatlarini yaratish va energetika balansida uning ulushini 40% ga yetkazishni maqsad qilgan, dedi prezident. Yaponiyaning Sojitz hamda Turkiyaning Renaissance kompaniyalari davlat xususiy sheriklik loyihalari asosida O'zbekistonda pullik yo'llar qurishga qiziqish bildirmoqda. Transport vaziri o'rinbosari Jasur Choriyev, Yaponiyaning Sojitz kompaniyasi Yevropa filiali bosh menejeri Machida Yasuide va Turkiyaning Renaissance kompaniyasi boshqaruv raisi Zem Ozaguz bilan uchrashdi. Uchrashuvda transport sohasida davlat xususiy sherikchilik loyihalarini amalga oshirishda hamkorlik masalalari atroflicha muhokama etildi. Qayd etib o'tish lozim, 2023 yilning oxirida Toshkent-Samarqand pullik avtomobil yo'lini qurish loyihasi ishlab chiqildi. Uning iqtisodiy hujjatini ishlab chiqishga Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki tomonidan 350 ming dollar miqdorida grant mablag'lari ajratildi. 2024 yildagi davlat byudjeti taqchilligi 25 trillion so'mdan oshdi. Joriy yilning yanvar oyida bu ko'rsatkich 5.7 trillion so'mni, fevralda 7.2 trillion so'mni, martda 6.8 trillion so'mni, aprelda esa 5.7 trillion so'mni tashkil etgan. Umumiy hisobda o'tgan 4 oydagi taqchillik 25 trillion 586 milliard so'mga yetdi. Botir Qodirov va Jo'rayevlarga oid sud ishi yopiq tarzda ko'rib chiqiladigan bo'ldi. Bugun 2024 yil 2-may kuni Toshkent shahri Uchtepa tumanlar aro sudida xonanda Botir Qodirovning otalikni belgilash haqidagi da'vosi yuzasidan navbatdagi sud majlisi bo'lib o'tdi. Va sud javobgar tomon aka-uka Jo'rayevlarning ishni yopiq ko'rib chiqish haqidagi kiritgan iltimosnomasini qanoatlantirgan. 23 aprel seshanba kuni sud majlisida da'vogar vakilining ko'rsatmasi eshitilib, guvohlarni ishga jalb etish va qo'shimcha dalillar, fotosuratlar, dalolatnoma yozuvi va tug'ilganlik haqidagi guvohnomaning asl nusxasini talab qilib olish uchun ishni ko'rish 2-mayga qoldirilgan edi. Toshkentda voyaga yetmagan qizga shahvoniy shirqimlik qilgan 27 yoshli yigitga sud hukmi o'qildi. Voqea poytaxtning Mirzo Ulug'bek tumanidagi ko'chalardan birida sodir bo'lgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumani sudida unga nisbatan Jinoyat kodeksining 277 moddasi 2-qismi G bandi bilan 2 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Tayinlangan jazoni manzil koloniyalarda o'tash belgilandi. Jarimalardan 100 million so'm qarzi bor avtomobil Qamchiq dovonida ushlangan va vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yilgan. Ma'lum bo'lishicha, Farg'ona viloyatida qaytadan o'tkazilgan Nexia 2 rusumli avtomobil to'xtatilib tekshirilganda, yo'l harakati qoidabuzarliklari bo'yicha muddati o'tib ketgan 100 million so'mlik qarzi borligi, umumiy hisobda 28 marta yo'l harakati qoidasini buzgani va qidiruvga berilgani aniqlangan. Avtomobil toki jarimalar undirilgunga qadar vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yilgan. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimizning so'nggisi edi. Ertaga ko'rishguncha omon bo'ling.